o'zidan terezchur chiroyli qizlar bilan gaplashadigan bola hammani guruhida bo'lsa kerak. Bizda ham bor. Bir kun ko'chada ko'rib qoldim. Qiz rostdan chiroyli, haqiqatda chiroyli qiz turibdi. Oldida ona turibdi. Shu ko'rgan odam chista paxta terimdan qochib kelgan deb o'ylaydi. Rasmga olib 30 yildan keyin bolalarga ko'rsatsalar, O'zbekistonda ham qiyin davrlar bo'lgan ekan, deydi to'shni. Hali qizga aytayapman-da, singlim deyapman, qo'shganing bilan qo'sha qarigan deyilgan. Qarigan odamga qo'shilib olgan deyilmagan bu. Gulda hayotingizga bir pasalari qo'nsa nima bo'ladi? Bu bizni Gonkongimiz nima qilyapti bu yerda desam, bu aldashga usta edi, esdan chiqib qoldi. Biznesmenman, qo'limda 5-6 ta odam ishlagan, 5-6 ta odamga boshliq bo'lganman debdi. Shu sinfkomimiz 2 hafta suv ichsak yo'q bo'lganda sinfkom bo'lib qoluvdi. Ashini aytib shekilli chaman. Chet el kompaniyasining logistik ishlariga javob berganman debdi. Ikkamiz kuryer bo'lib ishlaganmiz Rossiyada, eslicho. Hozirgi kunda aksioner hisoblanaman, katta aksionerman debdi. Bu kimdir tushuntirsin, bu do'kondan doim aksiyaga narsa olish, bu aksionerlikka kirmasa kerak, to'g'rimi? Sizga narsa